Yaxshi. Bolam. Labay, xolajon, nima xizmat? Mana katta. O'g'lim toqatyapti. Kiyintiringlar. Xo'p, bo'ladi. O'g'illarni olib kiringlar, kiyintiringlar. Assalomu alaykum. Ichkarida sizni xo'jayin chaqiryotgandilar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bu yoqqa yuring, marhamat. Nimaga, tinchlikmi? Yuring, yuring. Zo'r. Mana bu ham zo'r chiqdi. Sifatiga qaraganda ancha qimmat bo'lsa kerak a bu kiyimlar. Aksincha, bizani do'kondagi mollar hammasi sifatli va arzon. Ha, bo'ldingizmi? Hech narsaga tushunmayapman. Mani bu narsalarni olishga pulim yo'q. Pulni oyingizda to'layman dedilar. Nima deyapsiz? Mani onam o'tib ketganlariga 5 yil bo'ldi. Kartani beringchi. Onaxon bergan kartadan pul yechildi.